Assalomu alaykum obunachilar. Bugun 2026-yil 21 iyul. Hazorasp dehqon bozoridamiz. Dollar kursi, obunachilar, bugun 1 million 200 bo'lib turibdi dollar. Yevro 1 million 360 bo'lib turibdi, obunachilar. Rubl bugun 145, 146 bo'lib turibdi. Tanga 24 olish, 25 sotish bo'lib turibdi. Zambil. Xudo xohlasa, bozorimiz to'lib toshib ketgay. Arzonchilik. 12dan beri turibmiz. Bu Kishmish. Kishmish uzum 12 ming so'm ekan. Bog'da bog' edi bu ay. Bor. Dastlabki ham qilamiz to'ylara, ma'rakalara aytsalar, telefonim 93likdan 474 02 58. Boraveradilar shunda. Ava. Dastlabki aytib beraverasiz. Ava. Erkin agronomda bor. Uy nida? Uy Qirda. Kirdaman. Ava. Yop bo'yida baliqxonadan bundan borishda chap qo'la buriladi. 100 metr yursalar, trekker 917 turadi uyim oldida. Bardam uzum ekan shu. Buni 30 ming so'm dedilar, lekin 30 ming mota yarasham ekan bu. Pulini. He? Ya mazali o'xshaydi bang. Yine 30 ming so'm ekan. 5 oldu. 15 ming so'mdan yine. Qara uzumlar 15 ming so'm ekan. Hı? Ötkenin kaçka denemez bu? Nega bu? Assalomu alaykum. Üzümde 25'te. 25 ming so'm. Yine bu Türkmen Emasmi bu? Turkmen o'zi. Maqaram? 300 so'mdan bo'ladi bu bahasi shunda. Bu akşam 30 satıldı. Bir köp düşüptü, 25 koydu. 25 kun zaman. Endi aslidagi bor o'xshaydi, boshdan aytgansiz bor edi bang. Shaftoli nechadan bo'ldi? Şeftali bula 15. He. Köp algana 13. Ağırkısı 13. Ular 13 dan. Beraverasiz shunda arzon. 25 ming so'm. Ha? Bu 15. Nashot 15 ming so'mdan. Ava. Kompotlik nashot. Bog'da bor ekan singlim, ha? Bor, ava. Mana bog'da bor ekan. Kelaverasizlar obunachilar. 3ligi bor, 7ligi bor. Yana 13 ming so'm, 7 ming so'm qaysi u? Ha, chetdagi 7 ming so'm ekan. Bu 10ligi, 10 ming so'mdan. Shaftolam siznikimi? 8. 8 ming so'm. Balg'arish bu 6. Baliq ham sizniki axir. Buni nechadan berasiz? 6 berdi. 6 ming so'm. Assalomu alaykum. Kishmish uzumda nechada? Üzüm 12'den. 12'de. Yine sizde küp ne 15 ming so'm, olmalar ham bor ekan yine. 8 so'm. Kerak olmasam bormi bu yerda? Necha so'm? 7 berdik. 7'dan berdingizmi? 15 ming so'm ekan, charas uzumi 15 ming so'm. He? Orasdagilar ko'radi. Zarari yo'q, ko'rasizlar kada bog'alar. Ko'radi qaytadan. Bog'asini ko'radi. E, bular nechadan bo'ldi? Yangi shaftolilar. Bular 15 ming so'm bular. Bog'da bo'g'ishida bu. Mana. Bular nechadan bo'ldi? He? 7 ming so'm. Qaysilar? E, bular nechadan bo'ldi? 12. 12 ming so'm. Ne oldu endi bu? He? Otini bilinme. 5 ming so'm. Ne o'sha ekan o'zi o'zimi? 12 ming so'm. Bu ne? He? Bog'da bor, he? Yine. Arzon berasizmi to'ychilarga? 10 ming so'mdan. Mazali o'xshaydimi, he? 10 mingdan berdik. 10 ming so'mdan. Bog'da bormi? Bor. Bormi? Ayting, nomeringizni aytib bering. 99lik Ha? 962 37 07. Har xil Bor. üzüm ham bor, kishmish uzum. Baravar. Kishmish uzum ham bor. Telefon qilib boraveradilar shunda. Ha, baravar. 5 ming so'm. Yana bu limon shaftolimi bu? Necha so'm? Bular 15 dan. 12 ming so'mdan. Shaftolilar 15. Oldu kişmişler. 14 ming so'mdan. Aka, Xudoga shukur, aydin keling, yursin, uzumlar pishdi ajoyib bo'lib. Bozorlanchik. Bozorlar ajoyib, 30 so'mdan o'lchadik. Yursin uzum geldiniz ha? Ha. Sen göster bakalım birisini. Kattarog'idan birisini. Ine. Necha so'mdan berib tursam ekan buni? 30 so'mdan o'lchadik. 30 so'mdan. Ko'tara bahosi 25 oldi. Sal qimmatroq emasmi aka? Yo'q, hozirgi baho normal. Hozirgi birinchi- deb o'tiribdilar. Hozir ha? Davay, olib sotadi, 35 40 ham sotib o'tiribdi. Bog'da bor axir bundan ha? Bog'da, Xudo xohlasa, без проблем, ichkarida desa topiladi. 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 Bog'da Bog'da ko'p. Bog'da ko'p. Yana qaysi uzumlardan bor bog'ingda? Bog'da charos bor, keyin bular 25 25 ming so'm ekan. 35 satıp oturttum. Hı, bular mazali o'xshaydi ekan. Kırmana. Qarsıldaman. Shunda bog'da bor. Telefon nomerlarini qo'yamizmi aka? Telefon nomer 708 87 28 94. 15 ming so'mdan berasizlar. Shaftolichidan bo'ldi. Bog'da bormi? To'chalarni aytib berasizlar shunda. Aşağıdan berdik senterdan. Ayting nomerini shunda aytib beraylik. Nomeringizni aytib beraylik. Nomer yo'q, ben bilmayman da. 88lik 054 20 81. Bog'da bor ekan. Ne olmoqqa keldingiz? 15 berdim aka. Shaftolmi? İnan şapta olacak. Ko'ring. 15 ming so'm ekan yana. Chiroyli uzumlar ekan. 15 ming so'm. 12 ming so'm yana. Bog'da bor axir. Ko'pmi? To'chalarni aytib berasan. Xudo xohlasa. Ayt nomeringni aytib ber. 94 Hmm? 317 75 76. 4 ming so'mdan yana. Bu kerak ekanmi o'sha deb ha? Bog'da bor. Bor. Bog'da bor. Bor, bo'lsa telefon nomerini qo'yib beramiz uka. Telefon nomer 93 Ha? 268 25 88. Bodringa 7 so'mdan. 7 so'mdan. 7 bodringa. Hmm. Uzum halilina 10 dan. Bog'da bor axir shunda. Hava bog'da bor. Obunachilar nomerini ayting. 97likdan 518 12 05. Shaftolni ayting. Shaftolicha so'm. 10 so'm yine. Obunachilar kelaverasizlar. Men dehqonlarda mevalar ko'p tushgan bugun kelaverasizlar xudo xohlasa.